Qani, qaysimizni bersin, a? Bizni лох deb o'ylaydi bular. Uka, hozir sani borib, ikkala qoshing orasiga irg'ib tepaman, man qoshlaring o'yinga tushib yuboradi, sha. Mana. Cho'q, 100 dollar. Cho'q, 100 dollar. Cho'q, 200 dollar. 500. Amakingizga tars qilib qo'ying. Haqiqat yo'q bu dunyoda. Yo'q, haqiqat yo'q. Qarang. Hali yer o'zini o'qini atrofida aylanadi-yu. Shu bir 15 sekundga to'xtab tursa tushib qolasizmi? Sizlarga yolg'on, Allohga chin, bir kun oldin отравление bo'ldi. Bu kim edi bu? Qodirali? Betingizga irg'ib yuboraymi hozir?